Mana bugun bizga tayyorlagan taomimizning nomi oshqovoqda dimlama. Ya'ni har xil taomlardan biri bo'ladi bu ham. Hozir mana shu oshqovoqimizni tozalaymiz. Ichiga go'sht, masalliqlarimizni solib, o'rgatib boramiz, ko'rsatib o'zingiz ham. Marhamat, tomosha qilinglar. Assatsiya bo'lishni ham unutmanglar. Sizlarga rohat omad tilayman. Boshladik mana masalan. Bo'ldik. Yana ko'rsatamiz tayyorlashni. Bu keladigan mahsulotlarimiz. Mahsulotlarimizdan 1 dona bihi, 2 dona olma, 4 dona piyoz, ko'kat, qizil sabzi, chesnok kerak bo'ladi. Oshqovoqli dimlamamizga go'shtimizni bir qin go'shtdan foydalanyapmiz mana. Yaxshi qilib qarta qora keltirib, mana xola keltirib mana. Kesib oldik. Endi buni hozir qozonda qovurib olamiz. Yaxshilar. Я не знаю, что это. Здесь мы Я не знаю, что это. İki saat deganda tayyor holatga keldilar. Biz astoydan sekin suzib olamiz. Bu tamomimiz ham mana. Xudo xolasa mana juda ajoyib tayyorlandi. Hidlarini qarang, hidlarini. Boshqa bo'lib dimlamamiz va tayyor bo'ldilar mana. Hadi bolalarim, hamma yo'qimni ishlar tilayman. Bir kelgusi rolikda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Like bosib, podstavka bosib unutmanglar. Sog' bo'linglar.